Assalomu alaykum aka-ukalar. Svarishni apparat shu videoga like bosib gruppalarga tarqatasiz. Bir hafta. Bugun dushanba kun bozor kungacha aksiya bo'ladi. Mana bunday misol uchun oddiy 220A 7000 rubl, 7,5 dan 7000 rublga tushadi. Simi bor. Maskasi yo'qmi deysizlar? Maskasi yo'q buni. A 220A 190A. Korotka video qo'llab-quvvatlab, tarqatib, like bosib YouTube'ga chiqmaydi, shortsga korotka video. Kim ko'rsa, значит bilamiz. Ko'rgansiz 190 ham A. Mana korobkasidan chiqarib o'tirmaymiz. 190A 6000 rubl. Like bosing. Arzon bo'lganda foydalaning nima deydi? Gruppalarga tarqating. Qani ko'ramiz. Ko'rgansizmi yo'qmi shortsimiz? Bo'ldimi?